Assalomu alaykum. Keling, avtoraqam mavzusiga yana qaytamiz. Hozirgi paytda avtoraqam.uz sayti ish faoliyatida, lekin bu yerda hech qanday nomer sotuvga qo'yilmagan. Avtoraqamlar hozirgi paytda faqat SafeRoad 24 ilovasi orqali sotilmoqda. Va mana o'qib turganingizdek, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2025-yil 4-sentyabr 562-sonli qaroriga ko'ra 2025-yil 1-oktyabr kunidan savdo platformasi, ya'ni shu avtoraqam.uz to'xtatiladi. Ma'lumot o'rinda yakunlanmagan davlat raqam belgilarining auksion savdolari bo'yicha raqobat tartiboti to'xtatilishi va talabgorlarning zaklatma varaqlari qaytarilishini ma'lum qilamiz. Shu axborot chiqqaniga ham mana va avtoraqam.uz da savdolar bo'lmayotganiga deyarli 2 hafta bo'ldi. Va hozirgi paytda avtoraqamlar, ya'ni o'sha mavjud mana shu avtoraqam.uz saytida savdoga qo'yilgan avtoraqamlardan qolganlari hozirda SafeRoad ilovasi orqali sotuvga qo'yilgan. Keling endi olishni o'rganamiz. Buning uchun SafeRoad ilovasiga kirib olamiz. Xohlagan telefondan kirishimiz mumkin va o'zimizning profilimizga kirib olamiz. Pastdan asosiy navigator xizmatlar va to'lovlar bo'limidan xizmatlar bo'limiga o'tib olamiz. Bu yerda mana birinchi turgan avtoraqam sotib olish bo'limiga o'tamiz va bu yerda o'zimizga kerakli bo'lgan hududni belgilab olamiz. Va bu yerga savdoda mavjud bo'lgan raqamlardan birini kiritib olishimiz kerak. Misol uchun 100. Mana mavjud harflar kombinatsiyasidan birini tanlab olishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek 100 raqami bilan harflar kombinatsiyasi juda ham ko'p. O'zingizga yoqqanini tanlab olishingiz mumkin. Biz esa misol uchun keling. Xo'p. Birini tanlab olamiz. Misol uchun mana. Ko'rib turganingizdek raqam Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasining bo'limida turibdi va bu gorizontal raqam hisoblanadi va raqamning boshqa turi ham mavjud. Bilganingizdek, to'rtburchak raqam deyiladi. Xalq orasida shunaqa raqam turini ham tanlashingiz mumkin agar savdoda mavjud bo'lsa. Va to'lov qiymati 7.400.000 so'm tashkil qiladi. Rasmiylashtirishga o'tish tugmasini bosamiz raqamni olish uchun. Bu yerda e'tibor qiling, kombinatsiya tanlangandan so'ng davlat raqam belgisi band qilinadi. Jismoniy shaxslar uchun 24 soat ichida to'lovni amalga oshirilishi kerak. Yuridik shaxslar uchun 72 soat ichida to'lov amalga oshirilishi kerak. Shu vaqt ichida to'lov amalga oshirilmasa, davlat raqam belgisi yana ochiq bazaga qaytariladi. Ya'ni sizning nomingizga band qilingan raqam yana savdoga qayta chiqadi va yana xohlagan inson 7.400.000 so'm to'lab shu raqamni egasiga aylanishi mumkin. Yana e'tibor beramiz, agar joriy ariza uchun to'lov qilinmasa, ya'ni siz o'z nomingizga rasmiylashtirish tugmasini bossangiz, lekin to'lovni amalga oshirmasangiz, ya'ni 24 soat ichida bu sizni yangi ariza topshirilishini bloklaydi. Ya'ni sizni xuddi blok qilib qo'yganday bo'ladi. Keyingisi biz arizani bekor qila olmaymiz yoki o'zgartira olmaymiz degan ko'rinishda ogohlantirishlar berib borilyapti va bu yerda belgilab o'tamiz va davom etish tugmasini bosamiz. Oluvchining ism familiyasi chiqadi. Davom etish tugmasini bosamiz. Va bizda mana shunday menyu paydo bo'ladi. Mana ariza raqami, invoice to'lov uchun raqamlar,
sana, umuman barcha ma'lumotlar kelib chiqadi. To'lash tugmasini bossangiz siz bu yerga karta qo'shgan bo'lishingiz kerak, ya'ni ilovaga karta qo'shilgan bo'lishi kerak. Shu plastik kartada 7.400.000 so'm miqdorida summa bo'lishi kerak. Shundan so'ng to'lovni amalga oshirasiz 24 soat ichida va bevosita raqamni olish uchun o'zingiz hududingizdagi GAI bo'limlariga murojaat qilib raqamni rasmiylashtirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting.